Yovvoyi sharoitdagi hayvonlar hayoti haqiqiy sinov. Tug'ilgandan o'lguniga qadar bu mavjudotlar to'g'ridan-to'g'ri ma'noda hayot uchun kurashishga majbur. Ba'zida to'qnashuvlar o'lim bilan emas, raqiblardan birining qochishi bilan yakun topadi. Bunga qaramasdan, bunda yakun tomoshaboblikka deyarli ta'sir qilmaydi. Nima bo'lganda ham hayvonlar to'qnashuvi har doim jalb qiluvchi va dahshatli ko'rinadi. Salom hayvonlarni sevuvchilar. Bu 5 ta eng dahshatli hayvonlar to'qnashuvi. Boshladik. Gepard sherga qarshi. O'ljani payqab sher ehtiyotkorlik bilan o'zining qurboniga yaqinlashadi. Keskin tezlanish va sherni to'xtatishni iloji yo'q. Gepard sherni ko'rib so'nggi lahzada qochishga tushadi. Lekin qayergadir qochishga endi kech. Tezlikni jamlab sher o'z raqibiga tashlanadi. Gepard bunchalik kuchli mahluqqa qarshilik qila olmaydi. Bir necha tishlash va gepardni qutqarib bo'lmaydi. Mana qanchalik shafqatsiz yovvoyi tabiat. Sherlar to'dasi bitta sherga qarshi. Sherlar to'dasi og'ir jarohatlardan o'layotgan, aftidan boshqa to'dadan bo'lgan begona sherni ko'rib qoldi. Yaralangan sher jangsiz taslim bo'lishni istamadi, biroq to'rt tarafdan hujum o'z natijasini ko'rsatdi. Bu mahluqlarning tishlari va panjalari sherga jiddiy jarohatlar yetkazdi, lekin jungli qirolining taslim bo'lgisi yo'q. Faqatgina ko'p sonli tishlashdan so'ng u nafaqat o'zini himoya qila olmaydi, balki u o'rindan turishga ham ojiz bo'lib qoldi. Raqibni o'ldirmasdan boshqa sherlar chalajon sherga omon qolish imkoniyatini berib, uni tark etishadi. Jayra leopardga qarshi. Bu videoda allaqachon qandaydir to'qnashuv bo'lib o'tgani ko'rinib turibdi va Jayra yaxshigina zarar ko'rgan. Bunga qaramasdan leopard yaralanmagan ko'rinadi, biroq uning panjalariga Jayraning tikonlari sanchilgan. Shu sababli hujumga o'tish leopard uchun qiyinchilik tug'diradi. Lekin baribir u o'ljasiz qolishni istamaydi. Bir nechta hujum va Jayraning omon qolishi imkonsiz. Bir necha kundan so'ng odamlar bu leopardni topishga muvaffaq bo'lishdi va u unchalik yaxshi ahvolda emasdi. Jayraning tikonlari unga omon qolish imkonini berishmadi. Bo'rilar ayiqqa qarshi. Bo'ri shoshilmasdan o'zining ovqatini yeyapti. Ayiq uchun bunga qarab turish oson emas. Ochlik ustun keladi va ayiq sekinlik bilan bo'rilarning o'ljasiga yaqinlashadi. Bo'rilarga bo'lsa ayiqning jasurligi unchalik ma'qul kelmadi. Uchta bo'ri o'zlarining ozuqasidan ayiqni nari haydashga harakat qilishyapti, lekin bundan hech nima chiqmayapti. Yaxshiyamki bo'rilar yetarlicha to'q bo'lib chiqishdi va chekinishga qaror qilishdi. Shunday qilib qisqa muddat ichida ayiq jon saqlash uchun ozuqani qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldi. Yo'lbars yo'lbarsga qarshi. Go'yo yo'lbarslar shunchaki o'ynayotgandek edi. Biroq bitta shafqatsiz hujum va bu endi o'yinga o'xshamaydi. G'azab otiga mingan ikkita hayvon bir-biriga dahshatli jarohatlar yetkazadi. Jang tugagandek edi go'yo, lekin to'satdan dahshatli hamla va boshqa yo'lbars jangni boy beradi. Afsuski bu uning oxirgi jangi bo'lib qoldi. Shu bilan roligimiz nihoyasiga yetadi. Agar sizga rolik manzur kelgan bo'lsa, keyingi roliklarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. Ko'rishguncha xayr.